Эфирде Азатлык радиосу. Ассаламу алейкум. Toshkentda soat 7, bugun 23 yanvar chorshanba, Ozodlikda kechki jonli eshitirish taqdimoti bilan Hurmat Bobojon va Barno Anvar bugungi dasturimizda. So'xga atalgan va kuni kecha Rishton chegarasiga olib borilgan gumanitar yordam chegaradan o'tmadi. Insonparvarlik yordami o'tib ketishiga imkoniyat yaratib berishni 4-5 soat kutishgan, foydasi bo'lmagan, qaytib kirib ketishga barchaga. Telia Sonera o'ziga nisbatan surilgan ayblovlar ustidan boshlagan ichki surishtiruvni yakunladi. Natija 1-fevral kuni jamoatchilikka oshkor qilinadi. O'zbekiston hukumati 2013 yilda 526 kilometrlik avtomobil yo'lini qurish va ta'mirlashni rejalamoqda. Rejaga Qamchiq dovoni ham kirgan. Rekonstruksiya deganda umuman qoplamani haligi kategoriyasi o'zgaradi. Qirg'izistondagi yagona o'zbek akademiyaga Lunoxod ixtirochilaridan biri Muhammadjon Mamasaidov 63 yoshga kirdi. Men yasagan ustanovkalar oyga tushib, shu narsadan olib kelgandan juda o'zimni bahramand sezaman. Mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari bilan birga bugun erkin mikrofon ham tinglaysiz. Erkin mikrofonning ishtirokchilaridan biri uchastka noziri tomonidan kaltaklangandan arz qildi. Formada o'tirish fuqaroni urush mumkinmi? Davlat fuqarolarni shunaqa odamlarga ishonib topshiryaptimi? Uchastka va qurol tomonidan qayerga boraylik? Avvaliga shu soatgacha olingan xabarlar bilan Hurmat Bobojon tanishtiradi. Marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Qirg'iz rasmiylari So'xga yordam yuklari olib o'tishga ruxsat bergan. Bugun Qirg'iziston hukumati O'zbekistonning So'x eksklaviga yordam yuklari olib o'tilishga ruxsat bergani haqida Ozodlik radiosining qirg'iz xizmati xabar qildi. Biroq Qirg'izistonning Botken tuman rasmiylari So'xliklarga mo'ljallangan yordam yuklari ortilgan mashinalar qachon va qaysi chegara punktidan o'tishi aniq emasligini aytishgan. Qirg'iz rasmiylari So'xga yordam yuklari olib ketayotgan 21 ta mashinani Qirg'iziston xavfsizlik kuchlari manzilgacha kuzatib borishini ham bildirganlar. So'xliklarga benzin, oqyoq, dori-darmon va zaruriy keng iste'mol mollaridan iborat mashinalar karvoni Rishton tumanining chegara hududida 3 kundan buyon to'xtab turgan edi. Qirg'iziston davlat chegara xizmati rasmiylari ayni paytda qirg'iz harbiy vertolyoti O'zbekiston havo hududini buzgani haqida ayrim ommaviy axborot vositalarida tarqalgan xabarlarni rad etdi. Qirg'iziston davlat chegara xizmati matbuot xizmatiga ko'ra, shu yilning 15 yanvar kuni Qirg'iziston favqulodda vaziyatlar vazirligiga qarashli bo'lgan Mi-8 vertolyotida Botken tumanining Bojoy qishlog'i aholisiga issiq kiyim, oziq-ovqat va boshqa tur gumanitar yuklar yetkazilgan. Avvalroq ayrim axborot vositalarida Qirg'izistonga tegishli bo'lgan Mi-8 vertolyoti O'zbekistonning Farg'ona viloyati So'x tumani ichiga 4,5 kilometr ichiga kirgani, Yangariq, Sarig'oy va Chashma tumanlari uzra uchib o'tgani xabar qilingan edi. Human Rights Watch inson huquqlari tashkiloti Rossiya rahbariyatini huquq faoli Vitaliy Ponomarevga nisbatan tahdidlar yuzasidan tergov o'tkazishga chaqirmoqda. Rossiyadagi Memorial inson huquqlari markazining markaz Osiyo bo'yicha eksperti Ponomarev o'tgan haftada noma'lum kimsalardan o'lim tahdidlari bitilgan maktub olgani xabar qilingandi. Rus va o'zbek tillarida yozilgan bu popsali xatlarda agar Ponomarev Qirg'izistonning janubiga boradigan bo'lsa, uni o'zi ham Moskva shahridagi oilasi ham o'ldirilishi tahdid qilingandi. Human Rights Watch inson huquqlari tashkiloti bayonotida aytilishicha, Rossiyaning mas'ul idoralari tahdidli maktublarni yozganlarni aniqlab, ularni jazoga tortmoqchi lozim. Memorial faollariga ko'ra, bu tahdidlar markazning O'zbek milliy xavfsizlik xizmati xodimlarining Rossiyadan o'zbek fuqarolarini o'g'irlab ketishlari, Moskvada hibsda saqlangan o'zbekistonliklarning qiynoqqa tutilgani haqidagi hisobotlarga javob bo'lishi mumkin. Isroilda muddatidan avval o'tkazilgan parlament saylovida bosh vazir Benyamin Netanyahuning Likud partiyasi yetakchiligidagi koalitsiya g'olib chiqqan. Exit poll natijalariga ko'ra Netanyahuning partiyasi Isroil Knessetida 31 o'rinni egallashi mumkin. So'l markazchi Yesh Atid partiyasi ikkinchi o'rinda. Bu partiya parlamentda 21 ta deputatlik kursisini egallashi kutilmoqda. Mehnat partiyasi esa 3-chi o'rinda. Bu partiya parlamentdagi 18 deputatlik kursisiga da'vogarlik qilmoqda. Isroilda dushanba kuni muddatidan avval o'tkazilgan saylovda 32 ta partiya Knessetdagi jami 120 ta deputatlik mandat uchun kurash olib bordi. Parlamentdagi deputatlik o'rinlari saylovda 2%dan ko'proq ovoz olgan partiyalar orasida bo'lishiladi. Saylovning rasmiy natijalari 30 yanvar kuni e'lon qilinishi kutilmoqda. AQSh davlat kotibi Hillary Clinton bugun Kongressda Liviyaning Benghazi shahrida Amerika konsulxonasiga qilingan sentyabr oyiga hujum bo'yicha eshituvlarda hisobot beradi. O'tgan yili 11 sentyabr kuni jangarilar Benghazidagi konsullikka uyushtirgan hujumda AQSh elchisi va 3 nafar amerikalik diplomat halok bo'lgan edi. Bugungi eshituvlarda Clinton xonim kongressmenlarning mazkur fojiaga doir savollarga javob berishi kutilmoqda. Avvalroq Clinton xonim Liviyaning Benghazi shahridagi diplomatlar halok bo'lgan AQSh konsulligida xavfsizlik choralari uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan edi. Hillary Clinton yil boshidan lavozimidan iste'fo berishi xabar qilingan. Prezident Barak Obama uning o'rniga senator Jon Kerri nomzodini ilgari surgan.
Britaniya bosh vaziri David Cameron agar kelasi saylovlarda konservatorlar g'olib chiqadigan bo'lsa, 2017 yil oxirida o'z mamlakatining Yevropa ittifoqiga a'zoligi masalasida referendum o'tkazishni va'da qildi. Britaniyada navbatdagi parlament saylovlari 2015 yilda o'tkazilishi kerak. O'z ma'ruzasida janob Cameron Yevropa ittifoqi islohotlarga muhtoj ekanini ham ta'kidlab o'tdi. Avvalroq AQSh prezidenti Barak Obama Qo'shma Shtatlar Buyuk Britaniyani kuchli Yevropa ittifoqi tarkibida kuchli davlat o'laroq ko'rishini xohlashini aytgan edi. Meksika poytaxtidagi Ozarbayjon sobiq rahbari Haydar Aliyevning haykali shaharning markazidan olinib, shaharning chekkaroq mavzesiga ko'chiriladigan bo'ldi. Bu haqda Mexiko shahri hokimi ma'lum qildi. Aliyevning bronzadan ishlangan Mexikodagi haykalni ko'chirish ishlari shu hafta oxirlarida boshlanish kutilmoqda. O'tgan yil avgust oyida haykal o'rnatilgan vaqtda huquq faollari norozilik chiqishlari uyushtirganlar, ularga ko'ra o'z siyosiy muxoliflarini qamoqqa tashlagan diktator haykaliga Meksikada o'rin bo'lmasligi kerak. Lekin bu noroziliklarga qaramasdan haykal atrofidagi oromgohni ta'mirlash ishlari uchun 5 million AQSh dollari ajratgan Ozarbayjon hukumati haykalni olib tashlashga rozi bo'lmagandi. Hozirda yangi tayinlangan Mexiko hokimi haykalni ko'chirish kerak degan xulosaga keldi. 2001 yil oxirida xalqaro koalitsiya terrorchilikka qarshi harbiy amaliyotlarni boshlagandan buyon Afg'onistonda 2044 nafar amerikalik harbiy halok bo'lgan. Bu haqdagi ma'lumotlarni Associated Press agentligi bugun e'lon qildi. AQSh mudofaa vazirligiga ko'ra 1705 amerikalik harbiy dushman tarafidan qilingan hujumlar ortidan halok bo'lgan. Shuningdek, Afg'on urushida 18200 amerikalik harbiy jarohatlangani ham ma'lum qilindi. Ozodlik to'lqinlarida shu soatgacha olingan xabar va yangiliklar bilan tanishdingiz. Bu va boshqa xabarlar www.ozodlik.org veb-saytida saytimizga marhamat qiling. Shuningdek, bugun dasturimiz davomida havo kuzatiladigan lavhalarimizdan ba'zilarining matnlari allaqachon veb-saytimizga joylashtirilgan. Demak, bugungi lavhalar taqdimotiga o'tamiz. Telia Sonera shirkatining O'zbekistonda pora berganlik bo'yicha unga nisbatan ilgari surilgan ayblovlar ortidan boshlangan ichki tekshiruv yakunlandi. Bu tekshiruvni o'tkazish uchun yollangan Mannheimer Swartling advokatlik firmasi tekshiruv hisoboti 31 yanvar kuni Telia Sonera rahbariyatiga topshirilishi, 1 fevral kuni esa jamoatchilikka ochiqlanishini ma'lum qildi. Biroz so'ngra shu xabar tafsilotlariga to'liqroq to'xtalamiz. Hozir esa kunning boshqa bir muhim voqeasi, Qirg'iziston So'qqa gumanitar yordam olib o'tishga ruxsat berdi, ammo O'zbekiston tomonidan jo'natilgan mashinalar chegaradan qaytib keldi. Qirg'iziston hukumati O'zbekistonning So'q eksklaviga yordam yuklari olib o'tishga ruxsat berdi, biroq Burgandi qishlog'ida o'nlab qirg'iz yo'lni to'sib qo'ygani sababli gumanitar yuklar ortilgan mashinalar Rishtondan qaytib keldi. Boshqa tafsilotlar bilan Hasanjon. 23 yanvar kuni Qirg'iziston hukumati O'zbekistonning So'x eksklaviga yordam yuklari olib o'tilishiga ruxsat berganini Ozodlikning Qirg'iz xizmati xabar qildi. Biroq Qirg'izistonning Botken tumani rasmiylari So'xliklarga mo'ljallangan yordam yuklari ortilgan mashinalar qachon va qaysi chegara punktidan o'tishi aniq emasligini aytgan. Farg'onalik huquq himoyachisi Bahodir Eliboyev Ozodlik bilan suhbatda so'xliklarga mo'ljallangan gumanitar yuklar ortilgan mashinalar chorshanba kuni kech soat 5:00 chegaradan o'ta olmay ortga qaytib kelganini aytdi. Rishtondan bunday chiqqaningizda Burgandi boshlanadi. O'sha yerda 60-70 ta oddiy qirg'iz aholi tuzalib yo'lni to'sib turishgan ekan. Hali ham qirg'iz tomon o'zini odamlar nima qilmoqchi kelyapti, bular kutib turishgan. Qirg'iz tomon bu odamlarni to'g'ri tushuntirib, insonparvarlik yordami o'tib ketishiga imkoniyat yaratib berishni kutishgan bular. Lekin mana 4-5 soat kutishdan foydasi bo'lmagan, qaytib kirib ketishgan ba'ziga. Deydi o'zbekistonlik huquq faoli. So'xliklarga benzin, oqyog', dori-darmon va zaruriy keng iste'mol mollaridan iborat mashinalar karvoni Rishton tumanining chegara hududida 3 kundan beri to'xtab turgani hamda bozor o'char qilish uchun so'xliklar Rishtonga kela olmayotganliklari uchun So'xda oziq-ovqat mahsulotlari narxi ko'tarila boshlagan. So'xdagilar Rossiyada ishlab, turli O'zbekistonga O'zbekistonga. So'xdagi so'xliklar Rishtonga kelib, bankdan pul olishadi, Western Union'dan. Keyin bu yerda xarajat qilib So'xga borishadi. Lekin hozir mana bu chegara yopiqligi uchun ular pulni yuborishyapti-yu, lekin olisholmayapti bu yoqdan kelib. Pul qolmayapti. Bu yerda yo'qchilik bo'lgani uchun kun sayin narx oshib boryapti. Misol uchun oqqant hozir 10 mingga chiqib ketgan. Davlat tomonidan beriladigan 10 kishi boshiga 2 kilodan beriladigan. U tugagan. Hozir mana bu gumanitar pomijda bitta katta surada un ketyapti. Oqyoq ketyapti. Paxta yog'i deymizmi? Lekin u o'tkazilmayapti.
Mecbur hazır en yaşayışı olan çorvador halk koyununu, malını su işe mecbur. Yaşayış gereği. Deydi o'zbekistonlik huquq faoli Bahodir Eliboyev. Ayni paytda So'xning G'aznoq qishlog'ida yashovchi o'z ismini aytmaslikni so'ragan fuqaro 23 yanvar kuni G'aznoq, Qal'acha va Tul kabi qishloqlarda 50 kilogrammli bir qop qozoq unining narxi 80 mingdan 125 mingga, 5 litrli paxta yog'ining narxi 22 ming so'mdan 30-32 ming so'mga ko'tarilganini aytdi. Unga ko'ra G'aznoqdagi do'konlarda makaron va sigaret qolmagan. O'zbekiston rasmiylari So'xdagi vaziyat yuzasidan shu paytgacha bayonot qilmadi. 5-6 yanvar kunlari So'xda mahalliy aholi va Qirg'iziston chegara punktiga elektr o'tkazish uchun simyog'ochlar o'rnatayotgan qirg'iz chegarachilari o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lgandan keyin 60 ming aholiga ega bo'lgan So'x tumani atrofidagi yo'llar yopib qo'yilgan. So'x tumani rasmiylari ko'ra, nizo chiqqan paytda qirg'iz chegarachilari o't ochgan oqibatda 5 nafar So'xlik yaralangan. Voqeada So'xliklar 30 nafar qirg'izistonlikni, qirg'izlar esa 6 nafar O'zbekiston fuqarosini ushlab turgan, keyinroq ularning hammasi qo'yib yuborilgan. So'x voqeasidan keyin qirg'iz rasmiylari o'tgan hafta zo'ravonlik ro'y bergan Qirg'izistonga qarashli Chorbog' qishlog'i yaqinida tikanli sim o'rnata boshlagan. Ayni paytda 23 yanvar kuni o'zbekistonliklar ushlab turgan qirg'izistonliklar mamlakat bosh vaziri Jon Temir Sotiboldiyevga murojaat qilib, yetkazilgan ma'naviy zarar va davolanish uchun 500 ming qirg'iz so'mi miqdorida taom puli undirib berishda yordam berishni so'ragan. Ozodlik to'lqinlarida siz demak So'xga oid so'nggi tafsilotlar bilan tanishdik. O'zbekiston tomonining So'xda qamalda qolayotgan aholiga atagan gumanitar yordami Rishton chegarasida Qirg'iziston chegarasidan o'ta olmasdan qolib ketgani aytilmoqda. Bu mavzuga oid vaziyatni kuzatishda davom etamiz. Hozir esa aynan shu So'xdagi vaziyat ortidan O'zbekiston va Qirg'iziston rasmiylari o'rtasida kelib chiqqan bir kelishmovchilik haqidagi bir xabarga to'xtalmoqchimiz. Qirg'iziston davlat chegarasi xizmati ularga qarashli vertolyotning O'zbekiston chegarasini buzgani haqidagi xabarlarni inkor qildi. Qirg'iziston davlat chegara xizmatining matbuot uchun tarqatgan rasmiy bayonnomasida aytilishicha, shu yilning 15 yanvar kuni Qirg'iziston favqulodda vaziyatlar vazirligiga qarashli bo'lgan Mi-8 vertolyotida Botkent tumanining Bojoy qishlog'i aholisiga issiq kiyim, oziq-ovqat va boshqa turdagi gumanitar yuklar yetkazilgan va vertolyot O'zbekiston chegarasini buzmagan. Avvalroq ayrim axborot vositalarida Qirg'izistonga tegishli bo'lgan Mi-8 vertolyoti O'zbekistonning Farg'ona viloyati So'x tumani havo chegarasini buzib, 4,5 km ichkariga kirgani va Yangiariq, Sarqayda hamda Chashma tumanlari uzra uchib o'tgani xabar qilingan edi. Shuningdek, Qirg'iziston tomoni vertolyot marshrutini O'zbekiston bilan muvofiqlashtirilmagani ham aytilgan edi. Qirg'iziston davlat chegara xizmati rasmiylari bu xabarlarni asossiz ekanini bildirmoqda. Qirg'iz rasmiylariga ko'ra, O'zbekiston chegarasiga yaqin Bojoy qishlog'i aholisi 5 yanvar kuni kelib chiqqan mojaro hamda qor ko'chkisi ortidan qamal holatida qolgan va ularga gumanitar yordam yuklari vertolyotlarda yetkazilgan. Demak, chegara xizmatining rasmiy bayonnomasidan iqtibos, Mi-8 vertolyoti marshruti Qirg'iziston Respublikasi hududidan o'tgan va O'zbekiston havo hududi buzmagan deyiladi Qirg'iziston davlat chegara xizmati rasmiy bayonnomasida. 5 yanvar kuni Qirg'iziston O'zbekiston chegarasidagi hodisalar ortidan Qirg'iziston So'x anklaviga olib boruvchi yo'lda joylashgan chegara o'tish nuqtalarini berkitgan. Keyinchalik O'zbekiston ham qator chegara o'tish nuqtalarida Qirg'iziston fuqarolari uchun harakatni cheklagan edi. 22 yanvar kundan boshlab esa Qirg'iz chegara xizmati O'zbekiston Qirg'iziston bilan temir yo'l o'tish nuqtalarini ham bir tomonlama tartibda yopib qo'yganini ma'lum qilgan. Ayni vaqtda O'zbekiston hududida joylashgan Qirg'izistonning Barak anklavi atrofidagi chegara nuqtalari ham yanvar oyi o'rtalaridan beri yopilgan holda qolmoqda va u yerdagi aholi ham qamal holatida qolgani haqida xabarlar bor. Ozodlik to'lqinlarida siz demak So'xdagi vaziyatni va ikki davlat o'rtasidagi o'zaro chegara munosabatlarini kuzatishda davom etamiz. Bu to'lqinlarni tark etmang. Plus 420-602-612-713. Ozodlikka qo'ng'iroq qiling yoki SMS yo'llang. Ozodlik to'lqinlarida siz aziz tinglovchi bu to'lqinlarni tark etmang. Hozir esa shu soatgacha olingan ba'zi muhim xabarlarga e'tiboringizni qaratamiz. Aks
AQSh davlat kotibi Hillari Klinton bugun Kongressda Liviyaning Benghazi shahrida Amerika konsulxonasiga qilingan sentyabr oyidagi hujum bo'yicha eshituvlarda hisobot beradi. O'tgan yil 11-sentyabr kuni jangarilar Benghazidagi konsullikka uyushtirgan hujumda AQSh elchisi va 3 nafar amerikalik diplomat halok bo'lgan edi. Bugungi eshituvlarda Klinton kongressmenlarning mazkur fojiaga doir savollariga javob berishi kutilmoqda. 2001 yil oxirida xalqaro koalitsiya terrorchilikka qarshi harbiy amaliyotlarni boshlagandan buyon Afg'onistonda 2044 nafar amerikalik harbiy halok bo'ldi. Afg'onistondagi AQSh ko'rgan talafotlar haqida mazkur statistik ma'lumotni Associated Press agentligi seshanba kuni matbuotda e'lon qildi. Isroilda muddatidan oldin o'tkazilgan parlament saylovida bosh vazir Benyamin Netanyaxuning Likud partiyasi g'olib chiqdi. Exit poll natijalariga ko'ra Netanyaxuning partiyasi Isroil Knessetda 31 o'rinni egallashi mumkin. Britaniya bosh vaziri David Cameron agar kelasi saylovlarda konservatorlar g'olib chiqsa 2017 yil oxirida o'z mamlakatining Yevropa ittifoqiga a'zoligi masalasida referendum o'tkazishni va'da qildi. Ozodlik to'lqinlarida shu soatgacha olingan ba'zi muhim xalqaro xabarlar bilan tanishdingiz. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik onlayn, Ozodlikning Skype'dagi manzillar. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling. Yoki ozodlikni xabardor qiling. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik onlayn, Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Ozodlikka murojaat qiling aziz tinglovchi, sizning murojaatlaringiz asosida hozirlangan erkin mikrofonning navbatdagi soni dasturimizning keyingi daqiqalarida. Demak, Teliasonera shirkatining O'zbekistonda pora berganlik bo'yicha unga nisbatan ilgari surilgan ayblovlar ortidan boshlangan ichki tekshiruv yakunlandi. Bu tekshiruvni o'tkazish uchun yollangan Mannheimer Swartling advokatlik firmasi tekshiruv hisobotini 31 yanvar kuni Teliasonera rahbariyatiga topshirilishi va 1 fevral kuni jamoatchilikka ochiqlanishini ma'lum qildi. Seshanba kuni esa Stokgolm mintaqaviy sudi Teliasonera ishi doirasida O'zbekiston fuqarolariga qarashli Gibraltarda ro'yxatga olingan Takiland Limited firmasining 1 milliard 800 million shved kronasi, ya'ni 275 million AQSh dollariga teng mablag'ini hibsga olish to'g'risida qaror chiqargan edi. Mannheimer Swartling firmasi e'lon qilgan xabarnomaga ko'ra, oktyabr oyida boshlangan tekshiruv jarayonida O'zbekiston va boshqa mamlakatlardagi odamlar, jumladan rasmiylar bilan suhbatlar o'tkazilgan. Xabarnomada hisobotni Teliasonera shirkatiga taqdim qilishi kutilayotgan huquqshunos Bjorn Rizening jumboqni yechishga ancha vaqt ketkazdim va endi jumboqda yashiringan manzara haqida umumiy taassurotga egamiz desak bo'ladi degan so'zlaridan iqtibos keltirilgan. Teliasonera o'ziga nisbatan ilgari surilgan pora berish ayblovlari borasidan Mannheimer Swartling o'tkazayotgan tekshiruv yakunlanmagunicha izoh bermasligini e'lon qilgan. Teliasonera prezidenti Lars Nyuberg shirkat hech kimga pora bermaganini aytib keladi. Mannheimer Swartling advokatlik firmasi Teliasonera buyurtmasiga ko'ra tekshiruvni boshlamasdanoq shved jamoatchiligi e'tirozlariga sabab bo'ldi. Teliasonera ishini kuzatayotgan shved jurnalisti TT agentligi muxbiri Ola Westerberg bu hisobot ko'pchilik birinchi navbatda o'z nomini oqlashni istayotgan Teliasonera tarafidan kutilayotgan bo'lsa-da, Mannheimer Swartling firmasining xolis tekshiruv o'tkaza olishi borasida jiddiy shubhalar bor dedi. Some people have pointed out that this law firm have done work for Teliasonera before, so ba'zilar bu firma Teliasonera uchun boshqa ishlarda amalga oshirgani va u bilan tijoriy munosabatlari bo'lgani bois bu masalada obyektiv bo'la oladimi deya shubhalanmoqda. Degan og'iz uyalar deydiganlar topilyapti. Bundan tashqari prokuror ham bunday tekshiruv o'tkazilishini jinoiy tergovga putur yetkazishi mumkin deb tanqid qildi. Chunki rasmiy tergovda guvoh sifatida o'tayotganlar Teliasonera yollagan Mannheimer Swartling tomonidan so'roqqa tutilishi ularning keyingi ko'rsatmalarga ta'sir qilishi mumkinligidan xavotir bildirdi prokuror. Bundan tashqari prokuror tekshiruv korrupsiya holatlarini aniqlamasa, bundan hayron bo'lishini ham oldindan aytib qo'ydi. Uning aytishicha, o'tgan oyda e'lon qilingan email yozishmalari Teliasonera mulozimlari Gulnora Karimova va unga yaqin kishilar bilan hamkorlik qilayotganidan yaxshi xabardor bo'lganini ko'rsatadi, dedi shved jurnalisti. Shvetsiya prokuraturasi o'tgan oyda oliy apellyatsion sudga taqdim qilgan email yozishmalarida Teliasonera shirkati ijrochi xodimlari 2007 yilda O'zbekistonda biznes boshlashdan avval prezident oilasi, xususan uning qizlari Gulnora va Lola Karimovalar bilan muloqot o'rnatishga harakat qilganiga ishora qiladi. Jurnalist Ola Westerberg Mannheimer Swartling firmasi obyektiv xulosani berish uchun yetarli ma'lumotlarni qo'lga kirita olgani ham shubhalarni uyg'otmoqda, dedi. We also don't know whether Mannheimer Swartling has actually been able to collect everything they need to be able to
Mannheimer Swartling aslida nima bo'lganini aniqlay olishi uchun kerakli ma'lumotlarni topa olganini ham bilmaymiz, chunki men hozir eslatgan email yozishmalarini prokurorga Telesonera taqdim qilmagan. Prokuror bu hujjatlarni boshqa manbadan olgan. Telesonera prokuraturaga bu maktublarni ochiqlamagan bo'lsa, Mannheimer Swartling firmasiga ham bermagan bo'lishi kerak. Shuning uchun hozirda Mannheimer Swartling ixtiyorida bo'lmagan material va dalillar prokurorning qo'lida borligi ehtimoli juda yuqoridir, dedi TT agentligi jurnalisti Ola Vesterberg. Seshanba kuni Stokgolm mintaqaviy sudi Telesonera ishi doirasida O'zbekiston fuqarolariga qarashli Gibraltarda ro'yxatga olingan Takiland Limited firmasining 275 million AQSh dollariga teng mablag'ini hibsga olish to'g'risida qaror chiqardi. Undan avval Shvetsiya apellyatsion sudi Telesonera shirkati O'zbekistonda pora bergani bilan bog'liq ishning Shvetsiya huquq-tartibot idoralari tomonidan tergov qilinishiga ruxsat berdi. Katta qismi Shvetsiya va Finlandiya hukumatlariga tegishli Telesonera shirkati O'zbekiston telekommunikatsion bozoriga kirish uchun prezident Islom Karimovga yaqin shaxslar, xususan Gulnora Karimovaga 320 million dollar pora berganlikda ayblanmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz hozir Shvetsiyada borgan bu surishtiruvlar ortidan Ozodlik ham o'zining ichki jurnalistik surishtiruvini o'tkazmoqda va Ozodlik muxbirlari boshqa axborot vositalarida kuzatilmagan eksklyuziv ma'lumotlarni olishga muvaffaq bo'lmoqda. 3w.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, O'zbekiston prezidentining qizi Gulnora Karimova va Shvetsiyadagi Telesonera shirkati, shuningdek Takiland LTD shirkatlari o'rtasidagi o'zaro noqonuniy munosabatlarga oid topilgan eksklyuziv ma'lumotlar bilan to'liq tanishib olishingiz mumkin. Hozir esa qisqa bir e'lon, undan so'ng Rossiyadan olingan ikkita muhim xabar bilan suhbatimiz davom etadi. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Demak, Samarada o'z bolasini 35 ming rublga pullagan 17 yoshli ayolning ishi mahkamaga oshirildi. Politsiyalarga u bu pulni Rossiya pasportini sotib olish uchun sarflashni niyat qilganini aytgan. Bu ishni sudga oshirgan tergovchilar bilan esa Moskvadagi muxbirimiz Umidbek suhbatlashgan. Biroz so'ngra u aniqlagan tafsilotlar bilan tanishasiz. Hozir esa muxbirimiz Umidbek bilan boshqa bir mavzuda suhbatlashmoqchimiz. Kuni kecha Rossiya Davlat Dumasi ayrim toifalarga Rossiya fuqaroligini olishni osonlashtiruvchi qonun loyihasini ma'qulladi. Deputatlar shu tariqa Rossiyaning grafik muammosini qisman bo'lsa-da hal qilishni niyat qilmoqda. Endilikda qaysi davlatlarning fuqarolari osonlashtirilgan Rossiya tarzda Rossiya fuqaroligini olishi mumkin degan savolga javob olish maqsadida Moskvadagi muxbirimiz Umidbekni jonli suhbatga taklif qildik. Umidbek, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Barnaxon. Demak, eng asosiy savol, endilikda kimlar Rossiya fuqaroligini osonlashtirilgan tarzda olishi mumkin? Ular orasida o'zbekistonliklar ham bo'ladimi? Endi gap shundaki, bu o'zgartirishlar 22 yanvar kuni Davlat Dumasida 20 ga yaqin qonun loyihasi ko'rib chiqildi. Bu 20 ta ko'rib chiqilgan va ko'p ma'qullangan qonun loyihalaridan eng muhimi va ko'pchilikning e'tiborini o'ziga qaratgan bu ikkita asosiy qonun loyihasi bo'ldi. Gap shundaki, Rossiyan tashqarisida juda ko'plab rus millatiga mansub yoki otasi rus, onasi boshqa millat yoki boshqa fuqarolikka ega bo'lgan juda ko'plab bolalar mavjud. Ana shu bolalarni Rossiyaga qaytarish maqsadida ularga fuqarolik berishni, ya'ni ilgari Rossiya fuqaroligini bu bolaga berish uchun ikkinchi ota yoki ona ruxsati kerak bo'lgan. Hozirgi kunda Davlat Dumasi bu bolaga ota yoki onaning ikkinchi tarafning roziligisiz fuqarolik berish huquqini berdi. Ya'ni masalan, agarda o'zbekistonliklar yoki markaziy osiyoliklarga qaysi tomondan taalluqli bo'lish mumkinligini aytsam, aytaylik, markaziy osiyodan, Tojikistondan, xususan O'zbekistondan yoki Qirg'izistondan juda ko'plab Rossiya fuqaroligini olgan shaxslar juda ko'p. Lekin ularning ikkinchi tarafi, aytaylik, xotini yoki eri boshqa mamlakat fuqarosi bo'lishi mumkin. Agarda ularning farzandlari bo'lsa orada, demak, ikkinchi taraf ham osonlashtirilgan holda Rossiya fuqaroligini olish huquqiga ega bo'ldi. Tushunarli. Endi yana bir tomoni bor, Nohan, yana bir ikkinchi bu qonun loyihasining ikkinchi qismi ham bor. Ikkinchi qismi bu ikkinchi qonun loyihasi bu
davlat ko'chirish programmasi. Esingizda bo'lsa, men bir vaqtlar bir gapirgan edim. Государственный план по переселению, ya'ni Rossiyaga ko'chirish, hamyurtlarni ko'chirish dasturi, davlat dasturi qabul qilingan edi. Bu dastur 2007-yilda qabul qilingan. 5 yil davomida bu reja bo'yicha, mana shu reja bo'yicha Rossiyaga sobiq Sovet Ittifoqi mamlakatlaridan 500,000 odam ko'chib kelishi kerak bo'lgan, asosan rus millatiga mansub bo'lgan shaxslar, oilalar. Lekin ayrim sabablarga ko'ra, endi bu sabablar haqida alohida to'xtalish kerak. Ayrim sabablarga ko'ra negadir bor yo'g'i bir necha 10,000 odam mana shu dastur asosida Rossiyaga ko'chib keldi. Ya'ni juda ko'pchilik uni qabul qila olmadi. 2013-yildan boshlab Vladimir Putin yangi dasturga imzo chekdi, yangi o'zgartirilgan bir shaklda. Ya'ni bu dastur bo'yicha mana shu sobiq Sovet Ittifoqidan Rossiyaga reja asosida ko'chib kelgan va Rossiya fuqaroligini olish niyatida bo'lganlarga osonlashtirilgan holda avtomatik tarzda desak ham bo'ladi, Rossiya fuqaroligini berish qabul qilindi. Endi gap asosan rus millatiga mansub bo'lgan shaxslar haqida boryapti-da. Shunaqami? To'ppa to'g'ri. Sababi Rossiyaga ko'chib kelayotganlar bu endi nima desam bo'ladi? LDPR bu qonun loyihasining tashabbuschilari birinchi navbatda LDPR partiyasi. Bilasiz, ular o'zining millatchilik kayfiyatidagi chiqishlari bilan mashhur. Aynan LDPR partiyasi tashabbusi bilan va albatta bu qonun loyihasini qolgan 4 fraksiya vakillari ham ma'qulladi. Chunki haqiqatan Rossiyaning chekka o'lkalarida, mintaqalarida Rossiya aholisining keskin kamayib ketishi natijasida demografik qiyinchiliklar vujudga keladi. Mana shu qiyinchiliklarni oldini olish uchun demografik masalani hal etish maqsadida shu tariqa Rossiyaga bir necha 10,000,000 odam jalb qilish niyatida deputatlar. Demak, bu yangi tartib, yangi qonunchilikka binoan mana shu xorijdan borayotgan mehnat muhojirlari yoki Rossiya fuqaroligini olish istagida bo'lgan shaxslarning Rossiya fuqarolaridan oila qurishi uchun rag'bat kuchaytirilyapti, boshqacha aytilsa, sodda aytilsa. Albatta, bunday desam bo'ladi, lekin bu asosan bilasizmi nima uchun qilingan? Hozir juda ko'plab chet elda rossiyalik onasi masalan rossiyalik, otasi chet ellik bo'lgan bolalar masalasida juda ko'plab tortishuvlar, sudlarda juda ko'plab tortishuvlar bo'ladi. Ana shu tortishuvlarni oldini olish maqsadida va qisman bunga bilasizmi nima turtki bo'ldi? Denisyakovlev qonunining qabul qilinishi ham turtki bo'ldi. Esingizda bo'lsa, Magnitskiy, anti-Magnitskiy qonuni qabul qilinishi va Amerikaga javob tarzida shu qonun qabul qilinishi Rossiya jamoatchiligida juda katta norozilik va chiqishlarga sabab bo'lgandi. Demak, hozircha mana shu anglashilgani shuki, bu yangi qonunchilik ortidan Rossiya fuqaroligini olish bo'yicha osonlashtirilgan tartib joriy etilar ekan, bu o'ziga yarasha ko'plab jihatlarni ichiga olgan va nisbatan murakkabroq tartib va biz hozir bu haqda sizga qisqagina xabar berish bilan cheklanamiz. Kelajakda hamkasbimiz Umidbekdan iltimos qilib qolamiz, bu borada kengroq bir tahliliy material hozirlansa va albatta tinglovchilarda tug'ilishi mumkin bo'lgan savollar bor, chunki Rossiyada millionlab o'zbekistonlik mehnat muhojirlari bor va ular orasida Rossiya fuqaroligini olishni istagan yoki Rossiya fuqarolari bilan oila qurgan yoki Rossiya fuqarolari bilan qurgan oilasidan so'ng O'zbekistonga qaytgan farzandlari bilan qaytganlar ham ko'pchilik. Demak, bu yerda juda ko'p ham nima deydi, javob talab qiladigan savollar bor. Ularga albatta javob olishga umid qilib qolamiz. Umidbek aka, sizga kattakon rahmat vaqt ajratib bizga jonli muloqotga bog'langaningiz uchun. Demak, sog' bo'ling, ozodlik to'lqinlaridasiz. Hozir esa aziz tinglovchi, yana bir bor e'tiboringizga ba'zi muhim xabarlarni taqdim etamiz va undan so'ng hal etib va'da qilingan lavhamiz, demak, Rossiyada ishi sudga oshirilgan 17 yoshli O'zbekiston fuqarosiga oid tafsilotlarga qaytamiz. Demak,
O'zbekistonga oid ba'zi muhim xabarlar bilan tanishib oling. O'zbekiston tomonining So'xga atalgan va kuni kecha Rishton chegarasiga olib borilgan gumanitar yordami chegaradan o'ta olmasdan ortga qaytdi. Telia Sonera o'ziga nisbatan surilgan ayblovlar ustidan boshlagan ichki surishtiruvni yakunladi. Natija esa 1-fevral kuni jamoatchilikka oshkor qilinishi kutilmoqda. O'zbekiston hukumati 2013-yilda 526 kilometrlik avtomobil yo'lini qurish va ta'mirlashni rejalamoqda. Ta'mirlanadigan yo'llar ichiga Qamchiq dovoni hududi ham kiritilgani aytildi. Qirg'izistondagi yagona o'zbek akademigi lunoxod ixtirochilaridan biri Muhammadjon Mamasaidov 63 yoshga kirdi. Bugungi dastur davomida u kishi bilan eksklyuziv intervyuni ham tinglaysiz. Bu Ozodlik radiosi. Bu to'lqinlarni tark etmang. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam-baqadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi. Ozodlik muxbirlarining e'tiboriga chalingan Ozodlik muxbirlari O'zbekistondagi o'z manbalaridan olgan va hali o'z surishtiruvini boshlamagan ba'zi muhim qisqa xabarlarni ham muntazam ravishda Twitterga joylab bormoqda. Twitterga kirsangiz ana shu xabarlar bilan hammadan oldin tanishib olish imkoningiz bor. Shuningdek, bizni YouTube'da ham tinglashingiz mumkin. Aytib o'tganimizdek, YouTube'da bizning lavhalar qisqa formatlarda qo'yiladi, vaqtni tejash imkoni bor. Hali va'da etilgan lavha Samarada o'z bolasini 35 ming rublga pullaganlikda ayblangan 17 yoshli ayolning ishi mahkamaga oshirildi. Bu ayol politsiyachilarga Rossiya pasportini sotib olish maqsadida farzandini sotganini aytgan. Bu ishni sudga oshirgan tergovchilar bilan Moskvadagi muxbirimiz Umidbek suhbatlashishga muvaffaq bo'ldi. 2012-yilning 13-avgustida Samarada o'zining 4 oylik qizchasini sotayotganida politsiya xodimlari tomonidan hibs etilgan 17 yoshli O'zbekiston fuqarosi jinoiy ishi sudda ko'rib chiqiladi. Rossiya Tergov qo'mitasining Privolsk boshqarmasi boshlig'i muavini Dmitriy Zaharovning Ozodlikka ma'lum qilishicha, politsiya Samarada bir ayolning o'z farzandini sotishga urinayotgani to'g'risidagi ma'lumot olinishi bilan maxsus operatsiya tayyorlangan. Получили информацию о том, что гражданка Узбекистана продает своего ребенка за 35 тысяч рублей. O'zbekiston fuqarosi bo'lgan ayol o'z bolasini 35 ming rublga sotayotgani to'g'risidagi xabar oldik. Bu pulga u soxta Rossiya pasportini sotib olmoqchi bo'lgan ekan. Jinoyat to'g'risida xabarni olgach, tegishli maxfiy idoralar yordamida maxsus operatsiya tayyorlandi. Unda ichki ishlar organlari xodimi xaridor sifatida ishtirok etdi. Qo'lga olinganda bu ayol 17 yoshda, ya'ni voyaga yetmagan bo'lgan. Shunga qaramasdan bu jinoyat uchun jinoiy javobgarlikka tortilishi aniq. Kuni kecha tergov o'z yakuniga yetdi va biz ishni sudga oshirdik, dedi Tergov qo'mitasi rasmiysi Dmitriy Zaharov. Zaharovning so'zlariga ko'ra, Samarning Daryo porti vokzali yonida oldi berdi amalga oshgandan keyin bu qiz hech narsa bo'lmagandek pulni olib jo'nab ketayotganida hibsga olingan. Bu ayol avvaliga o'zini Qirg'iziston fuqarosi deb tanishtirgan, biroq keyinroq u O'zbekistonlik ekani aniqlangan. Nima sababdan 17 yashar O'zbekistonlik ayol bunday jinoyatga qo'l urdi? Bu savolga javob berar ekan, tergovni olib borgan Samara shahar transportidagi tergov bo'limi boshlig'i o'rinbosari Igor Zireyev bu qiz 7-8 yil oldin Rossiyaga kelib qolganini aytadi. Мать приехала в Россию по временной визе, здесь, соответственно, для того, чтобы, устроиться на работу. И осталось здесь жить. Хотя у нее вид там со мной. У анасы билан вақтинчалик виза асосида ишлашга келиб қолган. Визасы ярым елге берилганига қарамастан ноқонуний қолиб кетган Россияда. Ona bola turli noqonuniy ishlab chiqarish korxonalarida tikuvchilik bilan shug'ullanib kelgan. Bolani sotayotganini ona bilmagan, chunki u o'zining hayoti bilan yashagan. Bu qiz esa 15-16 yoshidan boshqa odam bilan nikohdan o'tmasdan yashab yurgan. Ya'ni ular orasida deyarli qarindoshlik munosabatlari bo'lmagan. Ona o'z ishi bilan, qiz o'zining hayoti bilan yashagan, dedi Igor Zireyev. Tergovchidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonlik ayolga nisbatan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 127-1 moddasi, ya'ni odam savdosi asosida jinoiy ish qo'zg'atildi. Bu modda asosida Jinoyat kodeksida 3 yildan 10 yilgacha qamoq jazosi tayinlanishi mumkin. Ozodlik manbasi 1994-yilda tug'ilgan bu qizning ismi Saodat G'aynazarova ekanini
va u hozirda Samara shahar tergov izolyatorida sudni kutib o'tirganini ma'lum qildi. Ozodlik tergovchilardan ona tomonidan 4 oyligida sotib yuborilgan qizchaning keyingi taqdirini bilishga urinib ko'rdi. Samara shahar transportidagi tergov bo'limi boshlig'i o'rinbosari Igor Zireyev bola endilikda boshqa oilaga berib yuborilishi, chunki ona aniq qamoq muddatiga mahkum etilishini gapiradi. Аналогичному уголовному делу в Хабаровском крае. Я же не ошибаюсь, тут дали 3,5 года лишения свободы реально. Но тут все с учетом того, что она несовершеннолетняя. Хабаровск улькасты айнан шунде джинаиш бойча бір айол 3,5 йил олды. Бу қызымыз вайге етмегенінің хсап калсак, унген камрақ берілшілері мүмкін. Lekin nima bo'lganda ham u ozodlikka chiqmaydi. Bundan tashqari, o'z muddatini o'tirib chiqib, u O'zbekistonga deportatsiya qilinadi. Bolacha hozir vrachlar nazorati ostida bolalar uyida qolmoqda. Unga albatta oila topiladi degan ishonchdamiz. O'ylaymanki, onasidan baxtliroq bo'ladi bu qizcha, dedi tergovchi Igor Zireyev. Achinarlisi, u tergov davomida biror marotaba ham farzandiga nima bo'lgan va u hozirda qayerda ekanini so'ramadi, deya afsuslandi tergovchi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Demak, samaralik tergovchilar jazosini olishiga ishonch bildirayotgan 37 yoshli o'zbekistonlik ayolning ishi mahkamaga oshirildi. U o'z bolasini 35 ming rublga pullayotgan vaqtda qo'lga olingani aytilmoqda. Buning uchun samaradagi tergovchilar maxsus operatsiya o'tkazgani haqidagi tafsilotlarni hozirgina eshitdingiz. 3w.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, bu boradagi to'liq tafsilotlar bilan tanishasiz. Biz esa mahkama jarayonini albatta ushbu to'lqinda yoritishga harakat qilamiz. Hozir esa bugungi dastur uchun va'da etilgan erkin mikrofon eshitirsa. Ozodlikning erkin mikrofoniga Toshkent shahridan bog'langan Gulbahor To'raxo'jayeva ishdan nohaq bo'shatilganini da'vo qildi. Gulbahor O'zbekiston-Avstriya o'rtasida hamkorlikda ochilgan bir tashkilotda yetim bolalarga tarbiyachilik qilgan va 11 yil ichida 7 bolani ulg'aytirganini aytmoqda. Turmush qurmadim. Shu 33 yoshimda shu yerga borib ishga kirdim. 11 yil 12 yil ishladim shu yerda. O'zbekiston 15 yilligiga shuhrat medali berishgan. Hurmatga sazovor ona diplomlarim bor. Sertifikatlarim bor, namunali ona degan. 7-8 bola tarbiyaladim o'sha yerda. To'satdan chaqirib, bir haftaga ishdan chetlashtiramiz bu listra. Sonra surishtiradi anaqa bor. Zulm o'tkazayotgan ekansan. Man kimman o'tda dedim zulm o'tkazadigan. Onam qatori onaman. Uyimdan chiqmasam bolalarim tarbiyasi bilan o'tirsam. Yemani uyimga jo'natib, vakolatdan bizani qatnashtirmay ikkita xodim. Bittasi dazi o'sha tilla uzuv yutib olgan. Qo'shnim bittasi. 10 yildan oshib ishlagan uchun uzuv bergan tilla uzuv. Anaqani o'zi topshirgan prezidentimiz chaqirdiga Avstriyadagi. Uni ham shunaqa qilib ishdan chetlatishdi bir haftaga ishdan bo'shatib olishdi. Hech qo'limga kecha borib anaqa olib keldim rashotim bilan. Turdan o'zim olib keldim. Dogor prekrashonni yozilgan. Biz dogor tuzganimizda pokoleniyaga qarab tuzardik. Misol birinchi pokoleniya, birinchi olgan bolalaringizni 16 yoshgacha tarbiyala berishingiz shart. 2014-chi o'sha eng kichkina qizim hozir 7 yosh. O'shani 16 yoshgacha o'tirib berishim shart edi o'sha yerda. Ishlashim shart edi men. Demak, bu Toshkent shahridan bog'langan Gulbahor To'raxo'jayevaning murojaati edi. U ishdan nohaq bo'shatilgani va u O'zbekiston-Avstriya o'rtasida hamkorlikda ochilgan bir tashkilot ishlaganini aytmoqda. Ushbu tashkilotga tegishli barcha ma'lumotlar bizda bor, ammo Gulbahor To'raxo'jayevaning murojaatini hali to'liq o'rgana olmaganimiz tufayli ushbu ma'lumotlarni ochiqlamaymiz va eslatib o'tamiz, erkin mikrofon ostida bildirilgan fikrlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Bu murojaat tafsilotlarini o'rganishga albatta urinamiz. Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumani Nayman qishlog'idan bog'langan 28 yoshli Munojot Usmonova ikki farzandi bilan turmushidan ajrab onasining uyiga qaytgani va ayni damda boquvchisi bo'lmagan oilaga mahalla fuqarolar yig'indan moddiy yordam berilmayotganini aytib, erkin mikrofonga bog'landi. Oilam kelishmasa endi ikkita farzandim bilan ajrashib, anamda o'tiribdim-da, kent ta'minlangan oilamiz. Endi men yordam so'rab borsam yordam bermayapti-da, shunga sizlardan iltimos qilib yordam so'rayapman. Kim yordam bermayapti? Shu mahalla kamchiliklari ana u domkomlar. Ha, uylaring yaxshi, sharoitlaring yaxshi deydi. Uyimiz tepasidan suv o'tsa, polimiz pol emas. Sharoitimiz og'irda, shu so'rab borsak bermayapti. Shu yo'qchilik orqasida bundan 5 yil oldin bitta jon deydi, o'zimiz osib yordi-da. Kim o'zini osdi? Kim? Ukam, shu yo'qchilikni orqasidan bizga ko'pchiligimiz opa, ukam u yo'qchilikni orqasidan o'zimizni osib qo'ydi. Bundan 5 yil oldi. Konkret nima sabab bo'ldi? Nima konkretni? O'sha ukangiz o'zini osishiga?
kiyim kechak olib yerlaganimizdan maktabga borarmay, keyin jo'ralari ustingda yo'q degan nimadir degan shunaqasi kiyim olib yerlagan boqasim o'zimizni ochib qo'ydi. Necha yoshida ukangiz? 10 yoshda, 10 yoshda o'zimiz ochdik. Endi aniq shu yo'qchilikning orqasidami yo boshqa sabab bormi uning orqasida? 10 yashar bola qanday qilib o'zini ochishi mumkin? Shu yetishmovchilikning orqasidan shunday bo'ldi-da, aka. Keyin bu qoramol mana nimadan mahallaga qoramol tovuqlar berilyapti ekan kam ta'minlangan oilalarga. Bizaga unaqa narsalar yetib kelmayapti-da, opa. Nechta odam yashayapsizlar o'sha uyda, siz yashab turgan uyda? 3ta ukam bor, men 2ta bo'lam, 5 kishimiz. Onam bor, 6 kishimiz. Ishlaydigan bormi? Ishlab pul topadigan bormi oringlarda? Yo'q, endi mana 95 yil ukam bor, u ham shuqda yerdan ishlab turibman. Sanoqanga ishlagan bor, ish topolmay keldi. Sizchi? Siz ishlamayapsizmi? Yo'q, qayda ishlayman, opa. Ish yo'q, bizdan berildi, mana ish yo'qda. Dalada, masalan, fermerda ishchi bo'lib ishlasa bo'lmaydimi? Ishlayman. Mana pillalarni tikdim, shu yerdan 2 karobka pilla olaman deb o'tirdim. Shu yo'qchilikda orqasidan. Endi prosta men yordam so'ra bordim. Mana moddiy yordam chiqaringlar ukamlarga. 16 yoshli hozir 14 yoshli qop. Shuni chiqardinglar, yo'q deyapti. Karim, bo'lmadi, rahmat. Qancha yordamlar beryapsiz, mana televizorda ko'ryapsiz. Qizli ham, dilnora Karimova ham qancha yordamlar beryapti. Lekin o'sha yordamlar bizaga kelmayapti-da, opa, bermayman. Mana qoramol berdi, bundan 5 yil oldin qoramol berdi. Shu ukam rahmatli o'lib ketgan payti. Otam rahmatli bor, yig'lab chiqaryor. O'sha yerda o'zini qo'shnisiga berdi, lekin bizaga berilmadi. Otam rahmatli yig'lab keldi o'sha yerda. Oxir o'zi ham o'lib ketdi mana. Demak, bu Samarqand viloyatining Katta Qo'rg'on tumanidan bog'langan 28 yoshli Munojot Usmonova edi. Uning murojaatlarini ham o'rganishga harakat qilamiz. Zero O'zbekistonda kam ta'minlangan oilalarga beriladigan moddiy yordamning cheklangani ortidan ozodlikka bo'layotgan murojaatlar ko'p bo'lmoqda. Demak, ushbu to'lqinda bu mavzuga yana qaytamiz. Andijon viloyatining Xo'jaobod tumanidan erkin mikrofonga bog'langan va o'zini 34 yoshli Tursunoy Akyoltayeva deb tanishtirgan fuqaro o'zi istiqomat qiladigan qishloq uchastkavoyining unga va singlisiga noqonuniy munosabat qilganidan da'vo qildi. Tursunoy ularni kaltaklagan uchastka militsioneri kamiga opa singilni menga tuhmat qildi deb sudga bergani va sud opa singillarni aybdor deb hukm chiqarganini aytmoqda. Tursunoy Akyoltayeva 1998 yilda ota-onasining vafotidan so'ng uka singillarni bolalar uyiga bermaslik uchun va silikka olganidan gap boshladi. Davlat ularni bedomga berib yuborishdi, men ularni bedomga o'tishni xohlamadim. Lekin men murojaat qildim hokimiyatga, menga homiylik vakiliga berishni so'rab olgan. Kattasi necha yosh edi? 82 yili bu kattasi. 95 yili dadam o'lgan, 98 yili ayam o'lgan, 98 yilgi bo'lgan voqealar bular. Shularni 85 yilgi pasportini surib o'tib ketdi. 2 yil bo'ldi muddat o'tib ketganiga. Pasportiga ma'lumotnoma kerak bo'lganda noqonuniy uchastkavoy ikkovimizni urgan. Singlim bilan u uchastkavoyni o'rtasida burun janjal bo'lgan ekan. Burunga adovati bo'lgan uchastkavoyni u jarimani o'zi berar ekan. Singa murojaat qilib borganimda sen haromlarga men yozib bermayman deb qurdi meni. O'zidan o'zi urib ketdimi? Bir qanaqadir tortishuv bo'ldimi? Shunda singlimni chaqirsam bilaman, sen o'tgan safar men senga tushuntirish xatiga borganimda sen haromni bermagansan tushuntirish xatni. Sen qo'limga cho'pan ekan deb shunaqa urdi, urdi. Shunda devorga og'zi bilan devorga soldi. Og'zi bilan labi yorilib ketdi singlimni. Katta militsiya xonaga bordim. Shu narsani yop-yop qilasan, balistdan chiqib ketasan. Shunaqa gaplar bo'ldi. O'qiganligi uchunmi bilmayman. Rahbarligi uchunmi? Mansabidan ajralib qolish uchunmi? Odamlar haqiqatni gapirmaydigan bo'lib ketdi. Demak, sizlar hech kim sizlarni tarafinglarni olmadi. Kim bizni tarafimizni olmadi. Kecha sud bo'lib o'tdi. Sudda nima hukm chiqdi? Sudda nima hukm bo'ldi? Shunaqa jinoyat, shunaqa amnistiya, bir bola sizlar ozod. Sudda ayblanuvchi bo'lib kim o'tirdi? Urgan uchastkavoychi. Uchastkavoy kim bo'ldi? U jabrdiyda bo'ldimi? Uchastkavoy jabrlanuvchi. Prokuraturaga opasin meni xonamda urishdi. Shunaqa qilib menga tuhmat qilyapti deb yolg'ondan o'zi bayonnoma qilgan. Yana erim o'lib qolgan. Erim yo'q deb meni yaptirong'oz qilib ishda erkak. Ekspeditsiya qildi. Ekspeditsiyalar ham shunaqa iflos bo'lib qoldi. Meni yalang'och qilib ekspeditsiya qildi. Bilasizmi? Men qo'yaman, men ayblanuvchi. Ham sotib yedim, ham huquq hukumatga qo'yilib ayblanuvchi jinoyatchi bo'lib chiqdim. Nima qilishni bilmayman. Men
Мен саволларымга жооп таппаганым үчүн силерге телефон кылдым. Формада отуруп фукарода уруш мүмкүнбү? Давлат шунака фукаролорду шунака адамдарга ишенип тапшырыптымы? Агар бизге ул участкага курамсамаса эрге барайлык. Demek Andijon viloyatining Xo'jaobod tumanidan erkin mikrofonga bog'langan o'zini 34 yoshli Tursunoy Akyultayeva deb tanishtirgan ushbu ayolning murojaatini ham ozodlik albatta o'rganishga urinadi. Uchastka militsioneri sudni olib borgan hakam va bunga oid barcha ma'lumotlar bizda hozircha bor. Biz o'z surishtiruvimizni yakunlaganimizdan so'ng bu haqda albatta sizga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Demek erkin mikrofonning bugungi soniga mana shular. Ushbu rukunda berilgan fikr-mulohazalar uchun ozodlik tahririyati mas'ul emas. Siz ham fikr-mulohazalaringiz bo'lsa ozodlikka bog'laning, murojaatlaringizni albatta o'rganishga urinamiz. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +42 06 02 61 27 13 yoki +42 07 73 26 72 30. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring. Sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting. Guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. +42 06 02 61 27 13 yoki +42 07 73 26 72 30. Ozodlikda siz yana bir bor kunning ba'zi muhim xabarlari bilan tanishib olamiz. Demak, mintaqaga oid ba'zi muhim xabarlar. Qirg'iziston davlat chegara xizmati rasmiylari qirg'iz harbiy vertolyoti O'zbekiston havo hududini buzgani haqidagi ayrim ommaviy axborot vositalarida tarqalgan xabarlarni rad etdi. Chegara xizmati matbuot xizmatiga ko'ra, shu yilning 15-yanvar kuni Qirg'iziston favqulodda vaziyatlar vazirligiga qarashli bo'lgan Mi-8 vertolyotida Botken tumanining Bojoy qishlog'iga gumanitar yordam o'tkazilgan va bu yordamni yetkazish jarayonida Mi-8 vertolyoti O'zbekiston chegarasini buzmagan. Human Rights Watch xalqaro inson huquqlari tashkiloti Rossiya rahbariyatini huquq faoli Vitaliy Panomaryovga nisbatan tahdidlar yuzasidan tergov o'tkazishga chaqirmoqda. Rossiyadagi Memorial inson huquqlari markazining Markaziy Osiyo bo'yicha eksperti Panomaryov o'tgan haftada noma'lum kimsalardan o'lim tahdidi bitilgan maktub olganini xabar qilgan edi. Meksika poytaxtidagi Ozarbayjon sobiq rahbari Haydar Aliyevning haykali shaharning markazidan olinib, shaharning chetroq mavzesiga ko'chiriladigan bo'ldi. Bu haqda Mexiko shahri hokimi ma'lum qildi. Aliyevning bronzadan ishlangan Meksikodagi haykalni ko'chirishlari shu hafta oxirlariga rejalangan. Ozodlikda shu soatgacha olingan ba'zi muhim mintaqa va sobiq sovet hududiga oid xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa xabarlar www.ozodlik.org veb-saytida. Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Yana O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayotiga oid xabarlarga qaytamiz. Demak, 2013-yilda O'zbekistonda 526 kilometr uzun masofadagi avtomobil yo'llarini qurish va ta'mirlash rejalanmoqda. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi qaroriga ko'ra, bu masofadagi avtomobil yo'lini qurish va rekonstruksiya qilish uchun 1 trillion 2 milliard so'm sarflanadi. Bu rasmiy kursda 602 million AQSh dollarini tashkil etadi. Biroq yo'l qurilishida qatnashayotgan o'zbekistonlik mutaxassislar fikricha, avtomobil yo'llari qurilishiga sarflanayotgan mablag'ning asosiy qismi yillar davomida o'g'irlanib kelayotgani bois mamlakatdagi yo'llar xarob holicha qolmoqda. Boshqa tafsilotlar bilan Sadir Nashur. O'zbekistonda 2013-yilda xalqaro standartlarga javob beradigan 526 kilometrlik avtomobil yo'llarini qurish va rekonstruksiya qilish, Qamchiq dovonida 71 kilometrlik avtomobil yo'li uchastkasida rekonstruksiya ishlarini yakunlash, shuningdek qator ko'prik va yo'l o'tkazgichlarni barpo etish rejalashtirilmoqda. Ushbu maqsadlar uchun 1 trillion 200 milliard so'm, shu jumladan Respublika yo'l jamg'armasi mablag'lari hisobidan 870 milliard so'mdan ortiq hamda xalqaro moliya institutlari, Osiyo taraqqiyot banki, Islom taraqqiyot banki, Arab muvofiqlashtirish guruhining qariyb 120 million AQSh dollariga teng mablag'larini yo'naltirish ko'zda tutilmoqda. Bu haqda O'zbekiston prezidenti Islom Karimov 2012-yilda mamlakatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yakunlari hamda 2013-yilga mo'ljallangan iqtisodiy dasturning eng muhim ustuvor yo'nalishlariga bag'ishlangan Vazirlar Mahkamasining majlisida aytdi. O'z avtoyo'l davlat tasarrufli kompaniyasining o'zini tanishtirmagan mulozimiga ko'ra asosiy mablag' yo'llarni rekonstruksiya qilish uchun sarflanadi. Rekonstruksiya deganda umuman qoplamani haligi kategoriyasi o'zgaradi. Masalan, birinchi kategoriya bo'lgan bo'lsa, hozir bizda 1A, 1B degan kategoriyalar chiqib ketdi. Uni haligi 10 tonna haligi
orqa navaga tushadigan yuki 13 tonnaga aylantirish bo'yicha ketyapti. Haligi qoplamani mustahkamlash bo'yicha. Deydi o'z avtoyo'l davlat sadorlik kompaniyasining o'zini tanishtirmagan mulozimi. Uning aytishicha quriladigan va rekonstruksiya qilinadigan yo'llarning tannarxi ularga ketgan xarajatga qarab har xil bo'ladi. Bu borada aniq bir narxni aytish juda qiyin, deydi mulozim. O'zbekistonda avtomobil yo'llari qurilishiga har yili mamlakat byudjetidan va xorijiy tashkilotlardan juda katta mablag'lar ajratiladi. Biroq avtomobil haydovchilariga ko'ra, mamlakat yo'llari hanuz xalqaro standartlar talabiga javob bermaydi. O'zavtoyo'l davlat aksiyadorlik kompaniyasining Buxoro viloyati bo'limida ishlayotgan xavfsizlik nuqtai nazaridan ismi sir qolishini so'ragan quruvchiga ko'ra, agar yo'llar qurilishi va rekonstruksiyasi uchun ajratiladigan barcha mablag' maqsadli sarflanganda edi, bu yo'llar Yevropa yo'llaridan qolishmagan bo'lardi. Degan bir boshlig'im bordi. Ana shu yo'lni ta'mirlab taqladilar endi. Bu kishi ham aytadiki, tender hisobidan, tender bilan ish qotir bo'lmaydi. Tenderga ham pul kerak ekan, yuqoriga. 20% pul yo'qligini, tender o'sha tegmadi ekan. Endi bizlar endi o'zgalar nimada bizlar talab san olganidik, bizlarga aytadilar, ukajon yo jeradon. Ana shuni ishni qilmasam bo'lmaydi. Uni 20% tenderga 20% yuqoriga bersa, pastdagilar 40% o'zlari oladi. Keyin kelibsizki bir 50 santimetr asfalt bo'lishi kerak bo'lsa, 25 bo'ladi. 25 bo'lsa, 15 bo'ladi. Shunaqa. Bizlar hozir ishchilarimiz avans ishlayapti, avans 50,000. 13,000 avans ishlayapti. Yo'limizdan dabdala chiqqan. Endi prezidentimiz aytadilar, lekin pastdagilar shuni amalga oshirishga nimalari yo'q. Deydi O'zavtoyo'lning Buxoro viloyati bo'limida ishlayotgan quruvchi. Ozodlik to'lqinlarida siz, demak, O'zbekiston hukumati kelgusi yil davomida 526 kilometrlik masofadagi avtomobil yo'llarining ba'zi qismini ta'mirlashi, shuningdek, mana shu masofa ichida yangi yo'l qurilish haqida ham rejalamoqda. Demak, bu 602 million AQSh dollari miqdoridagi katta loyihadir. O'zbekiston yillar davomida yo'llarni ta'mirlash bo'yicha mana shunday loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Ozodlik esa bu loyihalarning ijrosi bo'yicha qator eshitirishlar hozirlagan. www.ozodlik.org veb-saytiga kirsangiz, ana shu maxsus eshitirishlar bilan ham tanishishingiz mumkin. Shuningdek, O'zbekistondagi avtomobil yo'llaridan hozirlangan foto reportajlarimizni ham tomosha qilishingiz mumkin. Ozodlik radiosining jonli efirdagi qo'shimcha yarim soatlik dasturini har kuni kechki soat 8 dan 8:30 gacha 864 o'rta to'lqinlarda tinglang. Biroz so'ngra havo kuzatiladigan o'rta to'lqindagi eshitirishimizda Ozodlik muxbirlari kechki jonli muloqotimizning birinchi qismiga tayyorlab ulgurmagan, ammo keyingi qismlarga tayyorlagan ba'zi yangi lavhalar bilan ham tanishishingiz mumkin. Uni o'tkazib yubormang. Hozir esa navbatdagi lavha Qirg'izistonda bugungi kundagi yagona O'zbek akademiyasiga birinchi marta oyga chiqarilgan va odam ishtiroksiz burg'ulash yo'li bilan oydan tuproq olib kelgan lunoxod ixtirochilaridan biri Muhammadjon Mamasaidov 63 yoshini nishonlamoqda. Muhammadjon Mamasaidov Qirg'iziston, Nyu-York, Rossiya Fanlar Akademiyasi va Xalqaro Injenerlik Akademiyasi akademigidir. O'shdagi Qirg'iz-O'zbek universiteti asoschisidir. U 2008-yilda Britaniyaning Cambridge universiteti tomonidan ta'sis etilgan jahonning yetakchi pedagogi unvoniga ham sazovor bo'lgan akademik olim Muhammadjon Mamasaidov bilan muxbirimiz Elmurod qurgan suhbatni tinglang. Assalomu alaykum. Bugunning gaplari dasturi yana efirda va mikrofon oldida dastur boshlovchisi men Elmurod. Bugun bizning studiyamiz mehmoni Qirg'izistondagi yagona O'zbek akademigi Muhammadjon Mamasaidov. Muhammadjon aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Sizni bizni radio tinglovchilarimizga tanishtirish uchun juda ko'p vaqt kerak bo'ladi. Shuning uchun men siz erishgan barcha yutuqlar, barcha unvonlar, barcha mukofotlar haqida gapirmayinda, siz haqingizda qisqacha bir ma'lumot berib o'tsam, Muhammadjon Toshaliyevich Qirg'iziston Fanlar Akademiyasining akademigi, Xalqaro Injenerlik Akademiyasining haqiqiy a'zosi, Nyu-York Fanlar Akademiyasining a'zosi, Rossiya Tabiiy Fanlar Akademiyasining
akademiyaga 2008-yilda dunyodagi eng yaxshi pedagog degan unvonga ham sazovor bo'lgan. Muhammadjon aka, bugun bizni uchrashuvimizga yana bir sabab bor. Bu sizning payg'ambar yoshiga to'lganingiz, ya'ni 63 yoshni nishonlayotganingiz. Rahmat sizga. Mana shu 63 yillik davrni siz o'zingiz qanday tasavvur qilasiz? Nimalardan xursand bo'lasiz u, nimalardan afsuslanasiz? Men o'zimni juda bir baxtli inson qatorida his qilaman. Shu ilm, bilim orqasidan quvib qator bir ilmiy darajalarga ega bo'lib turibmiz. El yurtni bir hurmat e'tiboriga sazovor bo'lib turibmiz. Bir baxtiyor etganimiz sababi mana shu kunga kelib meni dunyoga keltirgan ota-onamning shu tirik, hozir ham meni posbonim, meni tayanchim bo'lib turgani yana ham meni quvontiradi. Bu katta baxt. Juda katta baxt. Men shu yerda sizni biografiyangizga oid bir qiziqarli faktni aytib o'tmoqchiman. Bu ham bo'lsa, siz SSR davrida 1 martda oyga qo'yingan lunoxodni ixtirochilaridan biri bo'lasiz. Bu paytga yetib, Amerika Qo'shma Shtatlari uju oyga odam tushirib, u joydan tuproq namunalarini olib kelgandan keyin bizga faqatgina avtomatik yo'l bilan tushirish va u joydan odamsiz borib turib tuprog'ini olib kelish katta muammo bo'lib qo'yilgan, katta problema bo'lgan. Bu siyosiy masala ham bo'lgan. Ha, siyosiy masala ham bo'lgan. Bizni o'sha nashid ilmiy tadqiqot ishlarimiz, ana shu bizni qurilmalarimiz butkul ana o'sha Sovet ittifoqida eng yuqori deb topilib, bizni yaratgan narsalarimiz oyga uchganligi. Ana o'sha Luna 16 75-yil bo'lsa Luna 24 ustanovkalarida imini bizni ana shu qurilmalarimiz ana shu tuproqni odamsiz avtomatik usul bilan bo'lganda ham oyni sathidangina emas uni burg'alab uni 2 metrdan oshir burg'alab shu joydagi tuproqni hech bir stratifikatsiyasini qatlamlarini buzmagan holda yer yuziga olib kelish juda bir katta olam shumul eksperiment ilmiy ish bo'lgan. Men yasagan ustanovkalar oyga tushib shu narsalarni olib kelgandan juda o'zimni bahramand sezaman. Qirg'iziston jamiyatida ayniqsa Qirg'izistondagi o'zbek siyosatchilari orasida siz bir murakkab inson qatorida taqdim etilasiz. Siz haqingizda turli yaxshi gaplar ham yurgan siyosiy doiralarda o'zbek elitasi orasida turli xil salbiy gaplar ham yurgan. Siz 2009-yildan beri siyosatga aralashmay qo'ygan inson qatorida shu siyosatdan ketganingizdan keyin o'zingiz haqingizdagi turli fikrlarni bir olim sifatida, inson sifatida tahlil qilib ko'rgan bo'lsangiz kerak va qanday xulosaga keldingiz shundan keyin? Juda qiziqarli savol. Men uchun mumkin oson bo'lmagan bir ikki so'z bilan ham ifoda qiladigan nachit savol emas. Lekin shu savolingiz uchun rahmat. Albatta, meni ilmiy xizmatchi qatori siyosatga yoki jamoa ishlariga to'xtalgan vaqtlarim bo'ldi. Men mana elimizga, yurtimizga ming marta rahmatki, 4 marta qotirasiga Qirg'iziston Oliy Kengashi Jo'g'ori Kengashiga deputat qilib saylashdi. Shu bilan birgalikda elimiz, yurtimizga yana bir karra rahmatki, meni mana 97-yildan tortib O'zbek Milliy Madaniy Markaziga rais ham qilib saylashdi. Biz shu markazni umumlashtirdik, yakunlashtirdik, respublika bo'yicha tuzib, buni ishlarini yaxshi yo'lga qo'yganga biz harakat qildik. Men to'g'rida aytilgan juda ko'p salbiyona, shu bilan birgalikda ijobiy nachi so'zlarni juda yaxshi bilaman va bularni to'g'ri talqin qilaman deb o'ylayman. Ayniqsa yillar o'tgan borasida ularni qarab turib, aytib, ularni analiz qilgan holda aytamanki, albatta shunday bo'lishi kerak. Bir ish bo'lyaptiki, yangi bir ish bo'lyaptiki, unga har qanday ko'zqarashlar bo'ladi. Bunga ijobiy, salbiy ko'zqarashlar bo'ladi. Buni to'g'ri tushunib aniqlash kerak, anglash kerak. Men buni to'g'ri anglayman, to'g'ri baho berdim deb aytsam to'g'ri keladi. Men ana shu meni bilan salbiyona bo'lgan kishilar bilan ham doimo ijobiy muloqotda,
ular bilan yaxshi muloqotda, o'shalardan yaxshi narsalarni olib, elimizni yaxshi narsalarni olishga doimo harakat qildim. Harakat qildimda o'zim borayotgan ishlarni, o'sha paytdagi pozitsiyalarimni hozir ham to'g'ri deb baholayman. Millatimizni o'zini tutgan o'rnini bilib, uni mustahkamlab, davlat siyosati bilan birga olib borish kerak degan o'y fikrlar doim menda shu eng oldingi eng birinchi fikrlar bo'lgan, shularni qilib kelganman. Muhammadjon aka, mana shu ajoyib nuqtada suhbatimizni yakunlasak, qiziqarli suhbatingiz uchun sizga katta tashakkur, minnatdorchilik bildiramiz. 63 yoshingiz muborak bo'lsin. Demak, Qirg'izistonda 63 yoshini nishonlayotgan taniqli olim Muhammadjon Mamasaidov bilan hamkorimiz Elmurod qurgan suhbat davomida olim o'zining siyosiy faoliyati, Qirg'izistonning birinchi prezidenti Asqar Aqayev bilan munosabati, o'shdagi Qirg'iz-O'zbek universitetini tashkil qilish tarixi, shuningdek bugungi Qirg'izistonlik o'zbeklar haqida ham ko'plab fikrlarini bildirdi. Bu fikrlarni www.ozodlik.org veb-saytida o'qishingiz hamda tinglashingiz mumkin. Lahamiz yakunda biz ham taniqli o'zbek olimi Muhammadjon Mamasaidovni 63 yoshi bilan tabriklab qolamiz va shu bilan dasturimizning birinchi qismiga yakun yasaymiz. So'nggi bir soat davomida Pragadagi studiyadan men Barno Anvar siz bilan ham suhbat bo'ldim. Suhbatimiz biroz so'ngra o'rta to'lqinda davom etadi. Xayrli oqshom.